Bo'ldi. Endi chakchak qilmayman. Chakchaklarim o'xshamaydi deb xafa bo'lib o'tirgan bo'lsangiz, hech ham xafa bo'lmang. Bu chakchak retsepti 10 yoshli qizlarimizda ham zo'r o'xshab chiqadi. Xamirlari kumur-kumur og'izda eriydigan bo'ladi. Trend deysizmi? Yo'q, bu chakchak hech ham trenddan qolmaydi. Darrogina tayyorlab ko'ring. 6 ta tuxumga 1 chimdim tuz, 1 chimdim ichimlik sodasidan solib, mikser ham kerak emas, vinchikda yaxshilab ko'pirtirib olamiz. Un solib, o'rtacha qattimlikda xamir qoramiz. Tayyor xamirni salofanga o'rab, yarim soatga xolodilnikka qoldiramiz. Yarim soatdan so'ng dam olgan xamirlarimizni yoyib olib, uzun qilib ingichka lentachalar kesib olamiz. Lentalarimizni mayda qilib, mamparga o'xshatib to'g'rab olamiz. Orada unlab tursak, xamirlarimiz bir-biriga yopishib qolmaydi. Pishirishdan oldin elakdan o'tkazib olamiz, ortiqcha unlari qolmaydi shunda. Qizib olib, hovuridan tushgan yog'imizni o'rta olovda tillarang tusga kirguncha yaxshilab qizartirib pishirib olamiz. Endi qiyom tayyorlab olamiz. Qiyom retsepti bu videodan oldingi videoda joylashtirilgan. Ushbu retseptda yarim porsiyasini tayyorlab olsak yetadi. Qiyomimiz chakchaklar ustidan quyib aralashtirib olib, strich tortib olingan qolipimizga solib, qo'llarimizni yaxshilab suvlab olamiz va yaxshilab press qilamiz bosib. Shu joyda istasangiz ustidan qo'rib olingan kunjutlarni sepishingiz mumkin. 2 soat salqin joyga qoldirsak, chakchakimiz yaxshilab qotib oladi. Hammada birdek o'xshab chiqadigan chakchakimiz tayyor bo'ldi. Siz ham albatta ushbu retsept bo'yicha tayyorlab ko'ring. Kelayotgan hayit tayomingiz muborak bo'lsin.